assalomu alaykum do'stlar aka ukalar sizlar youtubedagi uz buxoro kanalini tomosha qilmoqdasiz kanalga obuna bo'lib bitta layke hamda kommentariyada fikringizni qoldirishni unutmang bugun ikki ming yigirma to'rtinchi yilning o'n to'rtinchi mart sanasi bugungi videoroligimizda besh tonnalik isuzu narxi bo'ladi unda biz roligimizni boshladik bu ekranda ko'rib turgan ukompressor xo'sh sotiladi ikki ming yettinchi yil ishlab chiqarilgan zavodskoy пробег 680 yuz sakson ming kilometr yurgan holati zo'r ishlab turgan texnika kubasi yigirma kuba balonni ikkitasi yuz foiz yangi to'rttasi ellik foiz mejigar qo'yilgan xo'sh kraska kapitalni qilingan sepilgan deyilyapti xo'sh yoqilg'isi metan gazda to'rtta yuztalik metan gaz balon mavjud narxini yigirma uch ming dollar deyilyapti kelishiladigan joy bor faqat naqdga deyilyapti to'liq ma'lumot uchun telefon nomer to'qson sakkiz bilan nol o'n nol nol oltmish sakkiz telefon nomeriga telefon qilib to'liq ma'lumotni olishingiz mumkin bu buso'zimiz buxoro viloyatida sizlar bilan uzbuxoro kanali bo'ldi keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr sog' omon bo'ling